Assalomu alaykum qadrdonlar, sizlardan diplomli vrach urolog Erkinjon Yuldashev. Sizlar bilan masturbatsiya haqidagi video lavhamiz davom etadi. Birinchi qismini biz sizlar bilan dopaminni darajasi ko'tarilishi haqida gapirdik va mana shu ko'tarilishlik natijasida uni o'sha darajasi baland bo'lishlik natijasida beltafost be o'sha oqsili o'shanga qaram bo'lib qolishligi va mana shu miyani zaharlashi haqida biz gapirdik. Endi mana shu video lavhamizda mana biz sizlar bilan dopaminovi blok deb aytaymiz, ya'ni dopaminovi blok o'sha miyani zaharlashini yo'qotamiz va shu bilan biz masturbatsiyadan qutulamiz. Albatta bu yerda ko'plar da savol tug'ilishi mumkin, urolog seksopatologiyaga oid bo'lgan savollarni yoki mavzularni ko'tarib chiqyapti. Albatta bu davolash, mana shu narsani, shu masturbatsiyadan davolanish bu seksopatologning ishi. Ya'ni meni o'zimda hamkasblarim bilan ham ko'p suhbatlashganimda davolashga keladigan bo'lsak, mana shu masturbatsiyadan qutulish keladigan bo'lsa, uni albatta uni har xil turlari bor, juda ham o'sha kirib ketgan, uni seksopatolog murojaat qiladi, lekin bizni o'zi ananizm, mana shu masturbatsiya bu o'zi urologiyani mavzusi bo'lib, mana shu haqda seksopatologdan urologlar ko'p video lavha yoki urologlar ko'p kitoblar, har xil nashrlar chiqargan, bu adabiyotda juda ko'p. Va albatta bu narsani seksopatologiya bir shunday fanki, u nima yomon yoki nima yaxshi ekanligini ayta olmaydi, chunki u o'sha har bitta o'shunday intizom holatlarda, o'sha har bir holatlarni qanday namoyon bo'lishi haqida gapirib beradi. A biz esa mana shu ananizmda orqasidan odamlarda erektilli disfunksiya va ularda mana shu surunkali prostatitni qo'zg'alishi, tez bo'shanishlik, har xil mana shu kasalliklarga olib kelishi haqida albatta biz o'shalarni davolaymiz, o'shalar bilan shug'ullanamiz va shuning uchun biz albatta bu haqda suhbat quramiz. Va endi yosh bolalarga keladigan bo'lsak, mana shu yosh bolalarda biz qanday qilib mana shu narsani oldini olishimiz kerak. Albatta ularni o'sha jinsiy hayotga tayyorgarlik ko'rish bu ota-onaning zimmasida, ya'ni yosh bolalarga o'sha yoshligidan ular 3 yoshdan уже mana shu narsani bilishadi, qaysi bola qiz bola, qaysi bola o'g'il bola, lekin ularga qiz bolada shaftoli, o'g'il bolada banan deb aytmasdan o'sha xudo odamni mana shunday yaratgan qilib yoshligidan chiroyli gaplar bilan aytib o'tsa eshitmoq kelmaydi, chunki agar siz shu bilan shug'ullanmasangiz, ertaga unga mana shu gaplarni, mana shularni haligi ko'chada o'tirgan bekor o'tirgan izrashinc haligi shunaqa behayo odam o'tirib gapirishga o'rgatishi mumkin, yoki choyxonada unda nimalari, yoki u o'sha internet hozir juda rivojlangan vaqtda internetdan o'rganadi. Albatta bu o'sha masturbatsiya ananizmga va o'sha porno filmga qaram bo'lib qolishlikka olib keladi va 11-12 yoshda yosh bolalarda mana shu narsani biz половая грамотность emas, ya'ni o'sha jinsiy hayotni yoki jinsiy aloqani qanday qilishlik emas, ya'ni половая созревание haqida gapirishimiz kerak. Ya'ni odamda mana shu jinsiy rivojlanishi haqida, ya'ni jinsiy rivojlanish qanday kechadi, xudo odamlarni mana shunday yaratganligi haqida. Chunki mana shu yoshda ularda shu narsaga qiziqish paydo bo'ladi, bu narsani siz albatta shu bilan shug'ullanishingiz kerak va buni ularni o'zingiz ayol kishiga, o'zingiz ayolingiz, erkak kishiga, siz o'g'il bola, agar o'g'lingizga shu narsani uyaltsangiz, aytgan albatta uni o'sha birota o'zingizni yaqiningiz, jo'ringiz yoki birot tog'osimi shuni tushuntirish kerak, chunki u o'shada ko'p paydo bo'lgan o'shanda savollar har xil mana shu internetga kirib porno kin ko'rib shu narsalarda keyin ananizmga olib kelib oxiri o'tirib qolib impotensiyaga olib kelishi, bu hech kim xohlamaydi o'g'il bolaki o'g'li impotent bo'lishligini. Va mana shu albatta shu bilan yana qo'shish kerakki, albatta bu narsalar hammasi islomiy bo'lishi kerak. Biz o'zbekmizmi, musulmonmizmi, mana shu narsalarda islomdan kelib chiqqan holda va yechim islomdaligini bilgan holda mana shu narsani biz ularga o'rgatishimiz kerak. Ya'ni xudo har joyda, har makonda borligi va xudo qayerda bo'lsa ko'rib turishligi, u qanday shaxs, mana shunday shaxs bo'lib qanday katta bo'lishligi va unga shunday tarbiya berishlik va kerak bo'lsa duq po'pisa qilib tiyib ham qo'yishlik, agar mana shunaqa ishlarga siz guvoh bo'lgan bo'lsangiz. Va albatta bu narsani o'sha
bolangizni albatta bir narsa bilan shug'ullantirib qo'ying. Bu narsa asosan kattalarda ham, yoshlarda ham bekorchiligidan bo'ladi. Ya'ni bir joyda bir o'zi qolib ketsa, mana shu narsa fikrga keladi, oldin qilib yurgan bo'lsa, yana borib shu ishni qiladi. Va endi yana hozir mana shu katta yoshli odamlarga keladigan bo'lsak, biz mana shu birinchi video lavhamizdan keyin o'sha savol bergan odam va undan nechta odamlar menga qo'ng'iroq ham qilishdi. Savol bergan odam yo o'sha asosiy savol bergan, undan keyin nechtasi shu haqda savol berganlar ham bittasini endi xatini men sizlarga aytib beraman so'zim bilan. O'sha aytyaptiki, juda to'g'ri aytdingiz, 500% gapingizga qo'shilaman. Chunki men shu kasal, men aytgandimki, o'sha odamni har xil ruhiy tushkunlikka, charchashlikka, surunkali charchoq kasalligi olib keladi deganda, haqiqatda mana shu kasal bitta kasalda, shu savol bergan mana shu kasalda nevrologga borib murojaat qilgan ekan. Nevrolog unga o'sha miksidol dori va har xil antidepressantlar davolab qilgandan keyin yordam bermabdi, chunki o'sha yerda o'sha odam aytmagan ekanki o'sha masturbatsiya qilishligini. Va endi katta odamlarda mana shu narsani porno ko'rishlik va shuni natijasida masturbatsiya qilish, bu odamlar uchun, o'sha odam uchun mana shu muammomi yo muammo emasmi, shuni o'zi bilish kerak. Ya'ni bu narsa uchun muammo bo'lmasa, bu narsa uni bir valnavatam qilmasa, ya'ni uni bir qiynamasa, ugrizeni sovesti, uni vijdoni qiynalmayotgan bo'lsa, ana kompyuter ko'rib o'tirib virtualni milda o'sha yuraveradi, lekin ertaga ayol bilan yaqinlik qilganda o'sha impotensiya paydo bo'ladi va u turmay qolishi mumkin va bir zavq ham olmaydi, hayotdan zavq ham qolmaydi albatta. Lekin mana shu ko'p bizga yozgan nimalarimizda, bemorlarimizda, obunachilarimizda mana shu narsa haqiqatdan ham valnovatsiya, ya'ni o'shularni bezovta qilyapti ekan. Va ana o'shalar o'zlarini, vijdonlarini qiynalib savol beribdi. Ana endi shu savolga, shu savol berib o'zingizga shu narsani muammo deb bildingizmi? Birinchi sizga maslahatimiz, shuni ko'rmang. Shuni prosta ko'rmang, lekin ko'rmaslikni ham o'zini bir yo'llari bor. Men hozir buni aytib o'taman videoning oxirida va shu yerda bir narsani aytmoqchi edimki, mana shu biz, men juda tushunaman. Har bitta muhojirni mana shu yerda yashab bilgan. Men endi ko'rmang, bu ishni qilmang, yaxshi emas deyishim bilan hech kim bu narsani tek qo'yib qo'ymaydi. Buni o'zining yo'llari bor. Lekin mana shu muhojirlar, bechoralar ko'plari misol mana shu problemani hal qilishlik uchun har xil yo'llarini o'ylab topishar ekan. Ulardan bittasi, men shu masjidga borib juma o'qiganimda, juma namozida imom gapirib qolyaptiki, prishli ka mne musulmani iz Srednyi Aziyi i prosili chitat nikoh. Nima, O'rta Osiyodan kelgan bizni birodarlarimiz, musulmonlar menga nikoh deb o'qib bering deb aytdi. Endi nikohni biz aytamiz, unga yoqmabdi endi shu gaplar. Nimagaki desa, u odam, o'sha hazrat keyin aytibki, sen nafsingni orqasidan bo'lyapsan, chunki seni oilang u yerda, o'zing qayerda bilan yashamoqchisan va bu qayerda yashamoqchisan deb savoliga o'sha nikoh o'qimoqchi bo'lgan odam, men o'sha bir dachada birga yashamoqchiman shu ayolim bilan debdi. Lekin men bir tarafdan o'sha yerdan hayrandim. Shu odam o'sha jinsiy o'zini, biz aytib o'tgan jinsiy instinkt, o'sha jinsiy nimasini qoniqtirishni o'zi o'sha halol yo'ldan oqtarib topibdi. Lekin bu imom endi nimadan kelib chiqqanligi, mana shunga yoqmaganligi, ko'plar mana shu yerda uylanib, keyin bolalarini tashlab ketadi, borib vaqtdan keyin yo'qolib qoladi. A bu yerda o'sha nikoh o'qigan imomga, kim o'sha o'qigan o'sha ayoli kelib, mana bolalarimni tashlab ketdi, unga bir jaloba qilsa, keyin o'sha shunaqa hodisa bo'lgandir. Lekin o'sha joyda men shu narsani o'ylamadim. Undan keyin men bir mana birodarimiz bilan gaplashib, mana shu haqda so'zlandimki, haqiqatan shunday bo'lgan bo'lishi uchun, shuning uchun shunday achchig'i kelib shunday degandir. Lekin o'sha joyda turib men bir gapirmoqchi bo'ldim. Bu haqida demagin, bizda odamlar shuni halol yo'lda oqtaribdimi desam, buni boshqa tarafi ham bor ekan. Ruslar aytganda druga strana medali deydi. Shuning uchun ham lekin shu gapdan keyin o'sha menda asadi qoldi, ya'ni men o'sha juma masjidiga boshqa u masjidga ham bormayman. Chunki bizni o'shani o'sha hikmatli qilib aytmasdan, bizni odamlarni ustidan kulgandek nikoh qilib aytdi. Chunki men bizni o'zimizni, millatimizni juda hurmat qilaman. Bu yerga kelgan hammasi o'zini ota-onasini, ahli oilasini boqaman deb kelgan va har bittasi shu yerdan turib pul jo'natishadi. Xudo ulardan hammasidan rozi bo'lsin. Endi mana ikkinchi savolga keladigan bo'lsak, yana mana shu odamlarda birinchisini aytdikki, siz ko'rmaysiz shu narsani. Ikkinchisi
İkincisi şu narsani agar tashlashlikka keladigan bo'lsak, yana bitta narsa borki, bu yerda bu gapni men bilasizmi, shu nima bilan olmoqchimanda, bitta tojikistonlik bitta katta olim bo'lgan psixiatr, tibbiyot fanlari doktori, professor va butun jahon tashkiloti, ya'ni butun sog'liqni saqlash jahon tashkilotida o'sha yagona tibbiy vakil bo'lgan, bu juda katta ekspert hisoblangan psixiatr. Bu sovet vaqtida hech joyda birorta reanimatsiya отделения narkologiya bo'lmagan, o'sha Tojikistonda o'sha odam shuni tashkil qilgan, juda kuchli olim psixiatr bo'lgan. Mana shu vaqtda, sovet vaqtida shu odam shunday degan ekanki, chunki sovet vaqtida ko'plar bilamiz, bexudolik ateistlarning o'sha zamoni bo'lgan, hammani nafaqat islom balki boshqa dinlarni ham ular yo'q qilib dinlarni atritsat qilishgan. Mana o'sha vaqtda o'sha aytgan ekanki, существует сверхъестественная сила, которая управляет нервной системой человека, ya'ni asab tizimini boshqaradigan ilohiy kuch mavjud deb qo'rqmasdan o'sha vaqtda bilgan. Chunki bu psixiatr, mana shu katta olim, buni butun dunyoda, nafaqat butun sovet o'sha sovetskiy soyuzda, balki butun jahonda uni biladi va o'sha sog'liqni saqlash, butun jahon sog'liqni saqlash tashkilotida ham ekspert bo'lgan inson mana shu gapni gapirgan. Chunki u odam shunga qaramasdan, bexudoliklarni vaqtiga qaramasdan shu gapni gapirganmi? Demak, mana shunda gapida haqiqatdan ham o'sha olimlarni gapi bilan mana shu tushunganda, mana shu nervni sistema shuni o'rganib chiqqanki, buni ilohiy kuch boshqarayotganligi, mana shu ilohiy kuch xudo ekanligini biz hammamiz bilamiz va albatta mana shu yerda sizga xudodan mana shu narsadan sizni yolvorib so'rashingizni va mana shu narsadan boshqa siz qaytmasligingizni, o'zingizni sher qilib, o'zingizni mana shu aytganimdan boshqa men qilmayman, mana shu gapimda turaman deb o'zingizni sher qilib, yigit so'zini berib xudodan so'rasangiz, albatta xudo sizga yordam beradi. Albatta 2 rakat tavba namozini o'qing, o'rningizdan turib. Siz bu dunyoga ananizm uchun kelmadingiz, to'g'rimi? Siz bu dunyoga bizni odamlarni keladigan maqsadi, bu odamlarni bir maqsadi, mana shu yaratishdi, insonni yaratishdi maqsadi bu ananizm emas. Chunki ko'p ananistlar hayol fikri shunday bo'lib qoladi, bo'sh qoldimi pornografiyani oladi, shu narsani ko'radi. Ko'p kasallarda men shu narsani aniqladim, lekin men birortasiga hali bunday davolab davosini topib, misol men keyin men senga davolayman deganim yo'q. Albatta ularni psixiatriya, lekin prostatit yoki erektilni disfunksiya, impotensiya, tez bo'shanishlik bo'lsa, men tushunamanki yonimda shunaqa odam turibdi, shu yo'nda shunaqa problemalar, shunaqa muammolar borligini. Endi yana bitta narsaki, ko'plar namoz o'qmasa namozni o'qing, xudoni taning yaqindan, xudoni haqida tafakkur qiling, xudoni tanib mana shu narsani Allohdan so'rasangiz, Alloh albatta sizga yordam beradi. Va bu narsalarni mana shu o'zingizni irodangizni kuchlaytiradi va men sizlarga endi garantiya yo'q, meditsinadan hech kim xudodan boshqa birortasiga hech kim garantiya bermaydi, lekin biz mana shu siz agar shu narsani bir xillar ko'p o'ylashi mumkinki, men shu narsani endi shu bilan shu o'tib ketaman, har kuni o'rganib qoldim, qilishim mumkin. Yo'q. Agar siz shuni to'xtatsangiz, 3 oy, 4, 5 oy, kamida 3 oydan 6 oygacha dopaminli blok bo'ladi. Mana shu dopamindagi miyaga kelgan o'sha darajasi oshib ketgan stimul sintez bo'lgan dopaminni nimasi darajasi pastga tushib, o'sha miyani zaharlantiradigan beltafos, o'sha oqsilam tushib boraveradi va 6 oydan keyin siz ko'p bilan 6 oydan keyin o'zingizga qaytasiz va albatta siz bundan o'zingizni qutqarasiz, mana shu ananizm, masturbatsiya va mana shu porno filmlardan ko'rishlikka. Va albatta bu narsa daruda bo'lmaydi, buning uchun sizga kuch kerak, o'zingizga so'z berishingiz kerak va ko'plaringizda oilalaring bo'lsa, oilalaringizda oldi billa o'tishlikda, agar Rossiyada bo'lsangiz, misol oilangiz yoningizda bo'lmasa, endi oila davrida mana shu narsani hay vaqtingizni o'tkazishlik, keyin mana shunga urmaslik, o'zini mana shu ananizm bilan shug'ullanmaslik. Agar siz bir joyda ishlasangiz, o'zi ishingizni, o'sha ishingizga o'zingizni berishlik, ya'ni bo'sh qolmangki, bitta joyda o'tirib qolmang, mana shu narsalarni
ko'rishingiz mumkin. Yana ikkinchi, yana bir narsa bor, bu oxirgi sizlarga savetim, agar siz shu narsaga juda ham o'rganib qolib, internetdan har xil porno filmlarni ko'rayotgan bo'lsangiz, har xil приложениялар бор, шу нарсани блокировать қилайдиган порно фильмлар, яъни ёш болларга ҳам буни қўйса бўлади, ўша приложениени босасиз, порно фильмларга киргизмайди, агар прокси сервер билан кирмаса, хай буни интернетда оқтариб топса бўлади. Мана шу блок қилинг, мана шу порно фильм сайтларга, порно фильмларда кўрсангиз, ўзи телефонингиз автоматически блок қилсинки, ўшанга ҳатто ўша ердаги эротический сцена бўлса ҳам, ўшани кўрмаслик. Яна битта сизга маслаҳатим, мана шу ҳар хил фильмлар, мана европейский фильмларды бір нәрсе бар ки, европейский фильмларда хар хил эротический сценалар бар, ошаларни ҳам кўрмасликка ҳаракат қилинг. Ва охирги гапим мана шу нәрсе бу исломда ҳам ҳаром қилинган, биз ҳаммамиз мусулмонмиз, бу нәрсани ҳаромлигини ва Худодан қўрқиб, шуни тан олиб, шуни қилмасликка ва ўзига сўз беринг ва шу нәрсани қилган одамлар қиёматда қўлида боласидан туғилиш ҳақидаги ҳадислар бор, ривоятлар бор ва шундан ўйлайманки, булар сизга ёрдам беради ва мана шу гапимни охирида мен сўзимни Хайрулла Ҳамидовни шеъри билан якунламоқчиман. Мана шу шеър жойномоз устида ўтирган одам, яъни сиз албатта жойномоз устида туриб, намоз ўқиб Худодан сўранг, мин гуноҳингиз бўлса ҳам Худо сизни кечиради ва албатта сизга тўғри йўл кўрсатади. Соғ-омон бўлинг, ўзингизга эҳтиёт қилинг. Хайр. Bu fırsat Allah'la turar yüzme yüz, go'yo daraxt bargin quchgandek shabinam, dunyoda jamiki azizdan aziz, joy namoz ustida o'tirgan odam, faqat unga xosdir kunduzu tuni, o'tgan damlariga etmayin alam, bir chetga surolgan dunyo g'amini, joy namoz ustida o'tirgan odam, mayli gardanida gunohlari bor, balki komilligi yetmagan budam, qaradim chehrasi nurli ulug'vor, joy namoz ustida o'tirgan odam, Imonsiz to'dalar sarson sargardon, qalbiga topolmay yurganda malham, mahluqot ichinda eng yaxshi inson, joy namoz ustida o'tirgan odam, u haqda kim nima desa gapirsin, yozsa tugab bitsin jamiki qalam, u salom berguncha dunyo jim tursin, joy namoz ustida o'tirgan odam, axir nekaslari bor yurtdoshlaridan, madad bering debon sanarlar salam, bir qarang yig'laysiz ko'z yoshlaridan, joy namoz ustida o'tirgan odam, U balki mendirman, balki sizdirsiz, balki biz tanimas g'arib bir olam, nima bo'lganda ham suyganim yolg'iz, joy namoz ustida o'tirgan odam, qancha bezalmasin, oqlanmasin bid'at, haqiqat parchalab ketkus shahdam, mahluqot ichinda eng go'zal holat, joy namoz ustida o'tirgan odam.